Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilar va bizani kuzatib turgan mehmonlar. Bugun sizlar bilan birgalikda bananli muzqaymoq qilamiz. Mazalari juda ham zo'r bo'lib chiqadi. Yozda, ayni issiq kunlarda juda ham mazali muzqaymoq tez va oson tayyor bo'ladi. Qayin bo'lmasa boshladik. Bananli muzqaymog'imizga kerak bo'ladi 400 gram 45% qaymoq hamda 2 ta banan va 150 gram moloko kerak bo'ladi. Hozir birinchi bo'lib ishi qaymoqni yaxshilab blender qilib olamiz. Mana blender qilib olamiz. Yaxshilab. Mana qaymoqning ustiga 150 gram moloko soldik. Endi hammasini birga yaxshilab yana aralashtiramiz. Mana endi yaxshilab aralashtiramiz. Mana aralashtirib oldik. Endi bo'lsa 2 ta bananimizni ustini artib tashlab bo'laklar bo'lib solamiz. Mana bananimizni bo'lib soldik. Endi yaxshilab buni yana aralashtiramiz blenderda. Mana bananli muzqaymog'imiz tayyor bo'ldi. Endi buni idishimizga, konteynerimizga solib muzxonaga qo'yamiz. 6-7 soatga. Hozir qo'yganimizdan keyin 3 soatlardan keyin bitta qoshiqda yaxshilab hamma yog'ini aralashtirib olamiz. Chetlari qotadi, o'shani o'rtaga olib yaxshilab aralashtiramiz. Hozir konteynerimizga solamiz. Shunda bananning hidlari gupillab kelyapti. Hozir o'zi ham mazalari juda ham zo'r. Xudo xolasa qotgandan keyin ham juda ham zo'r muzqaymoq bo'ladi. Mana konteynerimizga soldik. Endi ustlarini yopib, morozelkaga qo'yamiz. Soat vaqt o'tdi. Muzqaymog'imizni endi yaxshilab aralashtirib qo'yamiz. Chetlarini o'rtaga olib aralashtiramiz. Mana ancha qotgan muzqaymoq. Yaxshi qotyapti. Hozir yaxshilab aralashtirib, yana morozelkaga solib qo'yamiz. Mana muzqaymoqni yaxshilab aralashtirib oldik. Endi yana muzxonaga qo'yamiz, yaxshilab qotguncha. Mana muzqaymog'imiz tayyor bo'ldi. Kecha 9 da kechqurun qilgan edik. 12 larda bitta aralashtirib oldik. Mana endi tayyor bo'ldi. Hozir ertalabki 9. Endi buni chiroyli qilib idishlarimizga solamiz. Mana bananli muzqaymog'imizni idishimizga soldim. Juda ham mazalari zo'r chiqqan. Shunda banan mazasi kelyapti. Tavsiya qilaman, qilib ko'ringlar. Albatta sizlarga yoqadi. Qilganinglarga afsuslamaysizlar, mazalari zo'r bo'ladi. Qilgan muzqaymog'im ichida eng yoqqani shu bo'ldi. Mazalari zo'r.